Gülnaz. Gülnaz'e. Kayırdayken bu. Dokonga çıktım ekan. Alo. Ümit, yaxşı mısın? Yaxşı, rahmat. Bugün üçten keyin syomkamız bor, bilesin ha? Esimde, esimde. Fakat bitti huzurum var. Qanaqa huzur ekan? Kelining hozir 2 qat. Ovqat qilib qo'ygan ekan, hozir kelib yeb ketmasam bo'lmaydi. Do'stim, o'zing bilasan-ku. Ayol kishi, bormasam ko'ngli og'riydi. Tushundim. Unda voqliroq kelishga harakat qil. Bir roqga shunda kirib boraman. Xo'p. Qayerda ekan u? Ovqat ham yo'q. Uyda o'zi ham yo'q. Alo. Alo, Xonozim aka? Qayerdasan? Do'konda edim. Tez kel uyga. Xo'p, hozir boraman. Maka? Nozim aka, ne eshikni ochib qoldirdingiz? Siz bemalol kirishingiz uchun ochib qo'ydik. Qayerda yuribsan? Ha? Do'konga bordim o'rtoqlarim bilan. U menga qara. Kesam uyda yo'qsan. Qozon ham bo'm-bo'sh. Nima bu ahvol? Nozim aka, bilasiz-ku, ovqat hidi yoqmaydi menga. Ey, meni qara. Homilador bitta senmisan? Mana, keneya, qo'shni, homilador podyezlarni supuryaptilar. Eriga bir binoyday qarab o'tiribdi bola chaqasi bilan. Men qo'shnimasman-ku? Qachongacha erkakligini ko'taraman? Kerak bo'lsa tuqqunimcha ko'tarasiz. Ey, nima deyapsan? Basharang qursin. Yo, nayna. Oye, qornim ochdi. Alo. Alo. Assalomu alaykum, Rasul aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Oye. Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Hozir shunchaki. Oye. Uyga kelsam, anu ovqat qilmagan ekan, shunga biroz kayfiyatim buzildi. A, yo'q. Nima qilyapsizlar? Xolasizlar birga Biz uyda Leylani yoqtirgan ovqatini qildim. Yo'q. Xo'p, unda boraman. Kutamiz, keling. Xo'p. Ovqat yeymizmi, oyi? Ha, hozir bo'lam yeymiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Keling. Keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Men hozir ovqat isiman. Xo'p. Asal qizim, yaxshimisan? Ha?
Bahçeye barıp geldi mi? Maktabke. Vay, maktabke mi? Haa. Vay, berekeli. Bana avukat, tayyor. Haa, ana. Merhamet. Rahmet. Olayla. Olayla, kana. Avukattan başlay. Hop. Olay. Rahmet. Olay o'zim. Ol kızım. Kızım, senga yedirib qo'yayım mı? Yok, o'zim yeyman. Sizga ovqatdan sol berayim mı? Yok, yok. Shu yerdan yeyman. Ha? Yoqdimi? Ha. Ovqat yoqdimi kızım? Axir bu yosh ko'rgan ovqatim. Ye, ola qol kızım. Ol kızım. Osh bo'lsin. Oling. Olila. Yiyapsiz mı? Yiyemez, siz yemeyapsiz o. Hop. Ha, nima gap? Nimaga yemeyapsan ovqatni? Ha, kızım. Tinchlik mi? Ye. Kinodagi baxtli oilaga o'xshaymiz, a? Voy, jinni voy. Nimaga unaqa deysan? Nega bolani gapini qaytarasan? To'g'ri gapiryapti. Ha, mayli, olinglar. Choy ichasizmi? Yo'q, kerak emas. O'tir. Senda jiddiy gapim bor, Lola. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Yana xotiningizning mazasi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Hammasi joyida. Bilasanmi, senga qanday aytishni ham bilmayapman. Gapiring, eshitaman. Lola, bilasanmi? Seni uyingda halovat topdim. Albatta, do'stingizning uyida halovat topasiz-da. Senga bitta taklifim bor. Nima taklif ekan? Menga turmushga chiq. Nima? Nima? Hazillashyapsizmi? Yo'q. Jiddiy aytayapman. Sen shoshilma, o'ylab ko'r. Men sizni tushunmadim. Nozim aka, sizni xotiningiz bor. Qanaqasiga? Bilasanmi? U bilan ortiq yasholmayman. Halovatim yo'qoldi. Lekin sen shoshilma, o'ylab ko'r. Qancha bo'lsa kutaman. Xo'p. To'xtang, men ichishga biror nima olib kelay. Shoshma. To'xta. Dada kelinglar. Oyjon, kelinglar. Xush kelibsizlar. Rahmat. Oyjon keling. Bolam. Qani, kiyonasi o'tir. Ilohim, amin. Oilalarga fayzu barokat ko'rsin ilohim. Qo'shganinglar bilan qo'sha qaringlar. Allohu akbar. Allohu akbar. Yaxshi o'tiribsizlarmi, kuyov bo'lsa? Rahmat, dada, yaxshi. Tinchmisizlar? Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Uydagilar qudalar. Hamma yaxshi, dadajon, rahmat. O'zingiz tuzuvmisiz? Siz yaxshimisiz, bolam? Tuzuvmisiz? Rahmat. Qudalarim yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'g'lim bu Gulnozaxon ko'rinmaydi? Ha, Gulnoza sal mazasi yo'qdi. Poliklinikaga chiqib ketgandi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik, tinchlik. Endi homilador bo'lganiga doktorga chiqqan. Hamma yaxshi. Men choy damlab kelay bo'lmasam. Ye, o'zi ham keldi. Voy, ke, ke, ke bo'l. Oyjon, assalomu alaykum. Yaxshimisan? Tuzumisan? Yaxshi keldinglarmi, oyjon? Sog'lig'ing yaxshimi, bolam? Rahmat. Yaxshimisan? Assalomu alaykum, dadajon. Yaxshimisiz? Ke, o'tir. O'tiring, oyjon. Ke. Qani, omin, omin. Qo'shganinglar bilan qo'sha qaringlar. Har doim sog' salomat bo'lib yurish nasibsiz. Alloh. Oyijon, men hozir choy olib kelaman. Bora qol. Mayli, mayli. Dada, ha, menga ruxsat berasizlar? Ye, nimaga? Ishga borishim kerak edi. Bilasiz-ku, bizning sohada. Ha, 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 yaxshi, yaxshi. O'shanga kuyov bo'lay aytgandek, labi. Ijodlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ovatgan serialingiz nima bo'ldi, bolam?
Boşla gelmez. Yaxşı kedi yaptı. Ha, yaxşı. Rahmet. Yaxşı. Miyengen bir rullada yok mu? Bu kadar daha olası. Dadacan, siz kana karalı oyun isi? Hayır, de. Unca munca aktördan kemçeliğimiz yok. Hazır de endi bola. Hazır. Hazır. Bitti dua oku biraz. Amin. İşleriz rivacını versin ilahım. Allah hayır. Allah hayır. Mayli yaxşı oturayım. Yaxşı oturayım. Ha. Sağ ol ile. Mayli. Sağ ol. Aman boli. Bor bor erini kuzat. Bor erini kuzat. Ya bor. Of. Hidi tasi. Juda ham erkala mana shu qizingiz. Ha endi nima deysan? Qo'y. Ha yaxshi. Qudalarim baraka topsin. Qizim mancha fe'l atvorni tushunishadi. Ha. Mayli. Qan. Ha bo'ladi. Bo'ldi kuzatvordim. Ha mayli yaxshi qizim. Men sizlarni sog'inganman. Baribir erkak kishi eri kuzatiladi qizim. Mayli, oyi. Ja, kuzataman-ku har kuni. Ahvol? Nima, hali ham ovqat qilmayapsan shekilli? Oyi, ovqat qila olmayapman-ku. Unaqa qilmagin qizim. Turmushga chiqqan har bitta qiz albatta uyda ovqat qilish kerak. Ko'nglim aynayapti, oyijon, ovqat. Mana qudalar, qaynana qaynatay shunchalik tushungandan sizlarni ro'zg'oringizni bo'lak qilib domga chiqarib qo'ygan bo'lsa alohida eringizni hurmat qiling. Men endi xabar ola olmadim vaqtida. Turkiyada bo'ldim, bolam. Bolam yaxshimisan, qizim? Yaxshiman, dadajon. Bu domlaga ko'nikib qoldinglarmi? Qaysi joyda, dadajon? Bizda xavotir olmang. Baraka top, qizim. Baraka top. Yo xizmatkor olib beraymi? Bitta yoshida olib kelasiz-da. Keyin men kuyovingizni qizg'anib yuring. Yo'q. Kerak emas, dadajon. Ah, hazil u. Dadas, qo'ysiz-chi. Bo'pti, bo'pti. O'z o'rgansin, ovqat qilish. Endi bir ikki kishi yotadi. So'ray dedim-da, ko'nglini ham. Qizim muhimi sog'lig'ing yaxshimi qizim? Yaxshi dadajon. Bizdan hech qanaqa yordam kerak emasmi? Yo'q, yo'q. Ha, yaxshi qizim. Sharoitlaringni ko'rdim qizim. Yaxshi qizim. Mayli, mayli. Ko'ynimiz xotirjam qizim. Xavotir olmang dadajon. Xo'p. Bilasiz-ku, men o'zim xafa qilmayman. Men kimmi qizimman? Voy dadangni erkak qizlarisan. Dadam, qizlarimman. Men erkak qizim o'zim, erkak qizim. Alim dedi. Rahmat. Mayli. Men hozir ovqatga harakat qilaman, oyijonim. Yo'q, yo'q, yo'q. Qo'y, mayli qizim, urun. Choy bor, choy beraman. Urunma qizim. Nozim aka. Labay. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham. Ha, tinchlikmi? Soatga qarang. Kech bo'lib qopti. Siz ketmasangiz bo'lmaydi. Nima bo'pti debman? Gulnoza shubhalansa-chi. Xo'p. Mayli. Mana kostyumingiz. Bo'la qoling. Yaxshi. Kech bo'lib ketdi. O'zingni ehtiyot qil. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi o'tiring. To'xtab turing. Ha? Sochingiz. Ana bo'ldi. Bo'pti. Xayr. Alo, oyijon. Ha, qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Onajonim o'zimmi? Nima yig'layapsan? Sizni juda ham sog'indim. Men ham sog'indim, qizim, seni. Qiynalib ketdim, oyijon.
İltimos ayı. Bir iki gün ki keling, yanımda bo'ling. Xo'p, bola, boraman. Boraman. O'zim ham seni juda ham sog'inganman. Ertaga boraman, xo'pmi? Ahvolingdan xabar olaman. Bo'pti. Xo'p. Kutaman, oyijon. Xo'p. Voy. Voy, oyijon. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, turdingizmi? Tuzumisiz? Ha. Keling, o'tiring nonushtaga. Keling. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, Xudoga shukr. O'z yaxshi dam oldingizmi, o'g'lim? Ha, rahmat. Keling. Hozir choyda damlayman. O'tiring, o'tiring. Bekor ovora bo'libsiz-da, oyijon. Yo'q, bolam. Ovoragarchiligi bormi? Ha? Hani? Ben çay da alayım. Şu kızımı şunçeli incelilerini kurtarıp köyüne karab oturup sızı bulam. Hala Huda halese İsa Laman bağırıge basmasın. Huda halese. Siz diyem, kudalarım miyem hizmetine kıladı kıyım. Huda halese. Kanı bulam alayım. Alayım bulam. Buranıma yiyin. Alayım. Uşatayım mı? Tuhum, kor vereyim bolam. Yok, rahmet ayı. O kadar bir şey yaptı. Ertelepten, ceşte ham bu miydi? Ha, mayla. Mayla, olayım oğlum, olayım. Ayıcan? Ola bey. Men ishga ketdim. Voy bolam, yaxshi borib keling-a. Xo'p. Anaqa bolam. Labay hoja. Meni ham safarim qaradi. Endi uyimga ketaman bugun. Yana 3-4 kun qolsangiz bo'lar-da, oyijon. Mayli bolam, yana boshqa kelaman, Xudo xolasa. Xo'p. Mayli unda. Hammaga salom ayting, xo'p. Yaxshi borib keling-a. Xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi borib keling. Omadingizni bersin. Kızım. Kızım. Hama kelinler iki kat boladı. Bana şunaka boş korangı boladı. Hama staksikoz boladı kızım. Fakat sabır kılış gerek. Bu narsa oturup getirdi. Avukat kılış uyada dursun. Erini hatta ki işke kuzatmam koymasakken sen. Beçere bir ızı o'zi go'zi ovqat qilib, o'zini nimadir topib, tutib yeb, yana ishga ketarkan. Unaqa qilmaginda, jon bolam. Ha, endi hozir 2-3 kun men shu yerda men o'zim qarab kuzatib qo'yapman. Bolam, ertangdan men ketgandan keyin nima bo'ladi? Qiziqsan-a, bolam? Kasbini yaxshi bilasan. Atrof to'lla ayollar bo'lsa, qizlar bo'lsa, ha, ertangdan birortasiga ilashib qolsa, dodingni kimga aytasan, qizim? Ha? Hozir bu narsa meni umuman qiziqtirmayapti, oyijon. Kimda qanaqa bilmadim u. Bu taksikoz juda ham qiyin o'tyapti. Aynalib ketay, qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'tib ketadi hali bu kunlar, qizim. Qiynalib ketdim, oyijon. Aynalib ketay sendan. Hech qisi yo'q. Sabrli bo'l, qizim. Yaxshi bo'ladi. Hali bu kunlarni eslab o'zing kulib qo'yasan. Erimni ko'rgim ham kelmayapti. Yoqtirmayapman, oyijon. Tushunaman, qizim, tushunaman seni. Bu kunlar o'tadi, Xudo xolasa. Kasalxonada yotganimda ham rosa sizni sog'indim, oyi. Jonim. Bilaman, qizim, jonim. Men ham nima qilay? Turkiyada xolaning mazasi bo'lmay qoldi. Hava yomon bo'lib reyslar qoldirildi. Yetib kela olmadim, bolam. Seni o'ylab rosa siqildim, qizim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mayli, bolam. Endi tur. Chiq.
çıkıp çay içelim. Neden bugün uyga gidelim? Kedmiyor, yana başka kelemem. Kelemem. Bu yolda adayım yalnızlar. Ulanıyorum karış gereği. Yaşları kapkıttı bugün de üyde yalnız oturuptular. Okey bilen bir ya. Kani tur çıkızım. Dur, dur. Yür. Yür akka. Uzun çaylar da elle beremem kızım ya. Alo. Alo. Nazım aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. O'zingiz qalaysiz? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, shukr, o'tiribmiz. Tinchmisiz? Rahmat. Bir hol ahvol so'ray deb qo'ng'iroq qilgandim. Yaxshimiz, o'tiribmiz. Yaxshi, rahmat. O'zingizda nima gap? A. Ertaga syomka yo'q. Qanaqa syomka? Agar vaqtingiz bo'lsa, ofisga kelsangiz, maslahatlashamiz. Tushunmadim. Xo'p. Mayli Madinaxon. Ertaga ofisda ko'rishguncha. Kim u Madinaxon? Ha, yangi aktrisa. Ertaga syomka bormi, yo'qmi? So'rayapti. Boshqalar telefon qilsa, jat tilingizdan bo'ltomadi-ya. Men telefon qilsam, nuqul bezovta qilding, ishim bor deysiz. Men qara. Bu ish bu. Muomala qilmasang, ish bitmaydi. Senam, ozgina tilingni shirin qilganingda, mana buncha e'tibor qilganingda, men ham senga mehrimni bergan bo'lardim. Sen esa, 7 oydan beri yotishdan boshqasiga yaramaysan. Joningga tegmadimi, ha? O'zingni kasalga solasan, do'konalaring qo'ng'iroq qilsa chopib ketasan. Ha? Mendan birog'i so'rasham yo'q. Eringman o'zi kimman? Odam o'rinda ko'rmaysan meni. Odam ham shunaqa bo'ladimi? Kirlarim bir oydan beri yotibdi. Kelsam kelding demaysan, ketsam ketding demaysan. Nima xohlayapsan menda? Asabimni buzganing qoldi xolos. Ishdan endi kelsam ham shu ahvol. To'g'risini aytaman. Sen bilan-chi, shu qorningdagi bolani hurmati uchun yashayapman. Bo'lmasa sen bilan bir kun ham yashamasdim. Bilaman. Bilaman bola uchun yashayotganingizni. Aytib yuzimga solishingiz shart emas. Lekin men ham erim bilan yashashni, birga ovqatlanishni, ko'chalarda aylanishni xohlayman. Lekin sizni topib olganingiz faqat ish. Kunduzi hech bo'lmasa bir marta telefon qilib hol ahvol so'radingizmi? To'g'ri, yoningizda shundoq qizlar yurgandan keyin ikki qat xotiningiz yoqarmidi? Bu nima degani? Ishlamasam, bu uyga kim pul olib kiradi, ha? Shu e'tiborsizligimiz sababi, bilib qo'y, o'zingsan. To'g'risini aytayman. Senda umuman ko'nglim qolmadi, bilib qo'y. 7 oy ichida ko'nglimni qoldirasan deb o'ylamagandim. Bo'ldi. Yaxshi. Demak, men aybdorman-a? Ha, sen aybdorsan. Yomon ekanman. Nima qilaman sizning yoningizda? Ketganim bo'lsin. Ket! Ketsang ketaver. Yo'qol! Ketaman. Agar farzandim tug'ilsa, sizga yuzini ham ko'rsatmayman. Menga hech narsangiz kerak emas edi. Yo'qol dedim senga. Qaysar. O'char. Shu yetmay turdi endi. Mm-hmm.
arkamdan keting bari. Lola, to'xta. Keting dedim men sizga. To'xta dedim. Ay! Lola. Mana qaysarligini o'qib. Tur. Ay, qornim. Og'riyapti. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni bos. Kunlarning birida shifoxonaga tushib qoldim. Bolamni yo'qotib qo'yish xavfi paydo bo'lgan edi. Nozimjon akam esa men bilan umuman ishlari bo'lmay qoldi. Shifoxonaga meni ko'rgani bir kunda bir marotaba kelsa kelardilar. Bo'lmasa yo'q. Bahriddinova. Labbay. Singlim. Sizning oxirgi tahlil natijalaringiz yaxshi chiqmadi. Nega axir? Qornimdagi og'riqlar ancha to'xtadi-ku. To'g'ri. Bola tushish xavfi kamaydi. Lekin sizning oyoqlaringizdagi shishlar bu yaxshi emas. Tahlil natijalarida ham bu yaqqol ko'rinib turibdi. Siz farzandingizga hech narsa bera olmayapsiz. Agar hozir zudlik bilan jarrohlik amaliyotini o'tkazmasak, sizning hayotingizni ham xavf ostiga solgan bo'lamiz. Nima? Men tug'amanmi? Hali vaqtlik-ku. Boshqa ilojimiz yo'q. Iltimos, yaqinlaringiz uydagilaringizga xabar bering. Kelib uchrashsin. Yana maslahatlashib ko'ramiz. Mayli, sog'ayib keting. Dadajon. Tez shifoxonaga yetib keling. O'zi. Onani ham, bolani ham ahvoli og'ir. Biz zudlik bilan jarrohlik amaliyotini o'tkazib onani hayotini saqlab qolishimiz kerak. Buning uchun jarrohlik amaliyotini o'tkazishimiz kerak. Homila hali to'liq rivojlanmagan. Doktor, iltimos, harakat qiling. Ikkalasini ham saqlashga harakat qiling. Nima kerak bo'lsa, mana biz tayyormiz. Yetkazamiz hamma narsani. Bu yoqni o'ylamang. Xuda, men qizimni olib ketaman. Kuchli xususiy shifoxonaga olib boraman. Bolani va onani saqlab qolishimiz kerak. U bizni birinchi nabiramiz. Sizlarni tushunib turibman. Lekin onani ahvoldan kelib chiqib, chora ko'rmoqchimiz. Qizingizni boshqa shifoxonaga olib borsangiz ham kech bo'lishi mumkin. Hech qanday foydasi bo'lmaydi. Vaqtdan yutqizasiz xolos. Ba'zi bolalar 7 oylikda ham yashab ketishadi. Xudodan so'rab turing. Balki ikkalovini ham saqlab qolarmiz. Agar jarrohlik yo'lini qilmasak, onani bu yuragi ishdan chiqishi mumkin. Xudo, siz xavotir olmang, bular malakali shifokorlar. Mayli, doktor.
Kızımın hayatı birinci orunda. Onda cerrahlık yolu bilen tuğduruşge razıman deyip tılkat yazıp verişiniz gerek. Mayli doktor, yazıp veririz. Hop, hop, hop. Vakti otkızmaydık. Hop, yakşı. Rahmet sizin. Rahmet. Boyun doğuladım. Oturamayın, hemen yakşı bile. Yaşap getirdim. Bunun yüzü çok kalın. Elbette yaşap getirdim. Doktor çıktı. Doktor. Tabrikliyim. Operasiya yaxshi o'tdi. Onan ham, bolani ham saqlab qoldik. Rahmat. Rahmat. Faqat doktor. Biz bola muddatidan oldin tug'ilganligi uchun ozgina vaqt vakuumda saqlaymiz. Rahmat. Rahmat. Shuna. Doktor. Salomat bo'ling. Sağ bo'ling. Rahmat sizga. Dada. Rahmat. Nabiralik o'g'lim. Tabrikliyim. Ota bo'lding, bolam. Tabrikliyim, bolam. Oyjon. Ota bo'lding. Mübarek olsun. Mübarek olsun. Mübarek olsun. Dedesi, siz gayen mübarek olsun. Mübarek olsun ilahım. Hoşa karayınlar, bakli bakmayın. Kudalar yetip gelişmedi. Ülgürüşmedi. Tezde haber veriş gerek. Haber veriş. Haberim ne? Kungur aklamız. O size yetersin dede. Yürüyle. Kudaya şükür. Aycan yürü. Ye. Alo. Alo. Assalomu alaykum, quda. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Tabriklayman, quda. Ye, nima? Navarali bo'ldik. Kelo, sağ-salamat mı Kuda? Ha. Kuda'ya şükür. Rahmet, rahmet. Kızım, mahvalı kalay. Kızımız hem yakşı. Ey Kuda, umur bilen bir gen bu sene. Kösteymesin, yakşı, yakşı. Şükürle ki yetkez geneki şükür. Ha. Suyunçu sizden de indi Kuda. Ey elbette. Miyen de aynansız suyunçısı Kuda. Rahmat, hop. Hop. Kudaki şükür. Uzinge şükür. Yaxshi bo'lib qoldingmi? Yaxshi. Bolamiz ham yaxshi yetib qolgandir. Tug'ilganida juda ham qo'rqib ketdim. Yaqinda ko'rib keldim. Yaxshimi? Ancha katta bo'lib qoldi. Yaxshi. Alo? Quvvat tugab qoldi. Ber telefoningni. Zaryadga qo'yib turing telefoningizni. Zaryadga qo'yib tur.
Şunda telefonda gaplashib oling. Xo'pmi? Alo. Nima? Hozir kirib turgan, hozir kiraman. Ha. Hozir. Tushunmadim. Qanaqasiga? Bir kuni telefonlarini quvvat tutgan. Meni telefonim bilan almashtirib ketdilar. Men esa telefonlarini. Nima qildingiz telefonlarini? Telefonlarini tekshirib ko'rdim. Kodu qanaqaydi ya? Oyim bilan dadamma tug'ilgan yillari edi. Ana. Qani? Qayerdasiz? Tushunmadim. Ovqat sovib qoldi. Yo'ldaman. Hozir yetib boraman. Erimga buncha mehribonchilik qilayotgan kim ekan? Ey. Eh, ayollar, ayollar. Eng katta xatolaringiz ham shunda-da. Hamma muammo o'shandan boshlandi deng. Telefondagi SMS xabarlarning birida. Endi erkak kishi bo'lsa, birontasi adashib yozgandir-da. Bo'lishi mumkin-ku shunaqa, to'g'rimi? Men ham avvalgi shunaqa deb o'yladim. Shosha-pisha nomerga telefon qildim. Xo'sh. Keyin u ayol telefonni ko'tardimi? Alo. 5 yoshli qizni ko'tardi. Nima? Alo. Assalomu alaykum, kim bu? Bu o'sha qizmi-da? Va alaykum assalom. Men mahalla qo'mitasidan qo'ng'iroq qilyapman. Isming nima? Leyla. Onang ismi nima? Lola. Uyda necha kishi yashadilar? Oyim, man. Dadangchi? O'lganlar.
Uyla kayırdı. Yunusobodda. İltimos, oyin chaqirib ber. Ha, hozir. Oyi, sizni telefonga chaqirishyapti. Alo? Eshitaman. Siz Nozim akaga kim bo'lasiz? Nozimjon aka erim bo'ladi, tinchlikmi? Siz kimsiz? Alo, o'zingizni tanishtiring. Alo. Nozim akamga biror nima bo'ldimikin? Nima dedi? Nima dedi? Nima dedi? Alo. Nozim aka qayerdasiz? Ha, tinchlikmi? Nima gap? Tez orqaga qayting. Ha, nima bo'ldi o'zi? Gapir. Orqaga qayting. Tushunmadim, nima gap o'zi, tinchlikmi? Tez qayting dedim sizga. Hozir boraman. Ay. Erim dedim-a? Iflos. O'sha holatda men qaya holga tushganimni tasavvur qila olasizmi? Hech bir ayolni boshiga solmasin. Men bolaligimda hattoki o'yinchog'imni birovga berib o'rganmaganman. Nima dedi? Erim dedim. Erim dedim ha? Nima baqiryapsan? Nima bo'ldi? Men o'lib bil olishib yotganimda siz hali uylanmayapsizmi, iflos ekansiz? Odammas ekansiz. Uylandingizmi hali? Ha, kimga uylandingiz? Nima deganing bu? Kim? Mam bu nima? Nima bu? Telefon bu. SMS nima chidagi? Nima chidagi SMS? Nimani aytyapsan? Ha? Ovqat qildim. Keling, boryapman. Kim o'tdim sizga? Gapiring. Gapiring dedim sizga. Gapiring. O'zingni bos. Bosmayman o'zimni. Nimaga bosishim kerak? Menga qara. Ishxonamdagi ayol. Qanaqa ishxonasidagi ayol? Ha? Erim dedim ishxonasidagi ayol. Ha, erim dedim. Tanoling, hammasi so'rab bilib oldim. Gapiring, tanoling. O'zingni bos. Bosmayman, o'zimni yo'qol. Bosmayman. Yolg'onchi qasamxo'r iflos ekansiz. Ey, tilim bordim, gapiraverasanmi? O'zingni bos. Nimaga gapirmas ekanman? Yolg'onchi iflos, yo'qol ko'zimga ko'rinma. Yo'qol, ket, yo'qol. Chiq, chiq, yo'qol ko'zimga ko'rinma. Yo'qol. Ketaman. Chiqma, ketaman. Ket. Yo'qol. Oh. Sendan o'sha yaxshi, tushundingmi? Yo'qol iflos. Jonimga tegdi. Ko'zimga ko'rinma, yo'qol dedim. Yo'qol, marras. Iflos. Hamini o'ldiraman. Hamini. O'ldiraman. Yo'q qilaman hamini. Voy, sen nima qilib o'tiribsiz? Kiringizda. Buni nima qilib o'ldiraman? Prinsessa.
Nima gap qizim, tinchlikmi? Ha qizim, tinchlikmi? O'g'lisi boshqa xotiri bor ekan. Voy to'g'ri. Bu nima deganingiz? Endi nima qilaman, oyijon? O'g'lingiz boshqaga uylanibdi. Voy shuni. Men nima bo'ldi ekan deb mana, voy yuragimni chiqarib yubordingiz-ku, ha? Bolaga biror narsa bo'ldimi-kun deb qon bosimim oshib ketdi-ya, qizim. Men tushunmadim. Bunaqangi gapni qayerdan topdingiz, qizim? O'zingiz bu yerda kasalxonada bo'lsangiz. Nozim aka bilan telefon almashib turdik. O'sha yerda SMS o'qib qoldim. Telefon qilib hammasini bilib oldim, dadajon. Bilib oldim. Telefonim qurib ketsin-da. Telefon chiqdi-yu, balo chiqdi. Menga qara, qizim. Bu hammasi bo'lmag'ur gap. Birovlarni gapiga quloq solmang. Birov sizga dushmanlik qilyapgandir. Men o'zim, siz tinchlaning. Men o'zim Nozimjon bilan gaplashib olaman. Ha. Dadangiz to'g'ri aytyapti. Asabiylashmang. Bo'ldi, yig'lamang, o'zingizni bosing. Qo'ying. O'g'limni ham yomon otliq qilmang. Sog'lig'ingizni o'ylang, bolani o'ylang. Axir bunaqangi asabiylashaversangiz sizga zarar. Ha? Bo'ldi. Bo'ldi qizim. Menga qaranglar. Nimaga ishonmaysizlar? Men o'z quloqlarim bilan eshitdim. Telefon qilib hammasini bilib oldim, oyijon. Nimaga ishonmayapsiz? Bo'lmagan gap, qizim. Siz ham meni gapiga ishonavermang. Kimdan eshitdingiz? Kim bunaqa dedi? Dushman bo'lishi mumkin bu. Xohlasangiz nomerini beraman. Telefon qilib gaplashing, bilib olasiz o'zingiz ham. Gaplashamiz o'zimiz, lekin bu bo'lmag'ur gaplar. Men hozir o'g'lim bilan gaplashib olay. Nozim akam o'zlari ham tan oldilar. Nima? Tan oldilar? Endi nima qilaman, oyijon? Bo'ldi, o'zingizni bosing. O'zingizni bosing, bo'ldi. Bo'ldi, tinchlan. Onasi, sen kelinni tinchlatib tur. Xo'p. Mashinada telefonim qolib ketibdi. Men o'zim gaplashaman, shoshmang. Hammasini hal qilamiz. Asabiylashmang, qizim. Bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'ying. Qo'ying, qizim. Bo'ldi, yig'lamang, qizim. O'zingizni qo'lga oling. Endi nima qilaman? Bo'lmagan gap, qizim. Ishonmang. Nima qilaman? Ishonmang bu gaplarga, qizim. Bo'lmagan gap. Meni o'g'lim unday emas. Bo'ldi. Bo'ldi. Alo. Nozimjon. Ha, dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, menga qara. Dada. Kelin bizni zudlik bilan chaqirtirib oldi. Hamma gapni gapirib berdi. Shu gaplar rostmi? Ha, rost. Sen nima ish qilib yursang, yaramas. Sen bilan alohida uyda gaplashamiz, ahmoq. Men ko'tarmaysam telefonni, voy tovba. Ha qizim. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Oyi, men boshqa chidolmayman. Nima bo'ldi yana? Oyi, o'zim o'ldirib qo'yaman, oyi. Unaqa dema qizim, nima bo'ldi? Ha, nima gap? Nima muammo, bola? Oyi, kuyov yuzi boshqa, oilasi bor ekan. Nima? Pasaytir. Nima deysan? Boshqa oilasi bor ekan, deyapman. Qayerdagi gaplarni gapiraman? Yo'qni boshqa oilasi bormish. Nimalar deyapsan, bolam? Oyi, men hozir yo'q telefonini oldim. SMS xabar ko'rib qoldim. Telefon qilsam qizi ko'tardi. U meni dadam deyapti. Nozim aka meni erim deyapti. Oyi, men hammasini bildim. Qizim, o'zingni bos, jon bolam. O'zingni bos, sen bizga keraksan, bolam. Oyi. Menga qara. Senga hayajonlanish mumkin emas. O'zingni bos. Siz keling. Xo'p, bolam. Hozir boraman. Hozir dadam bilan yetib boramiz. Bo'ldi. O'zingni bos. Dadasi! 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 Ha, nimaga vahima qilasan? Dadasi! Nima gap? Tinchlikmi? Tinchlikmas. Qizingiz telefon qildi. Yaxshi ekanmi sog'lig'i? Yaxshi emas. Ahvoli qalay ekan? Yaxshi emas. Jazavasi tutib yotibdi. Kuyovingizning hunari chiqibdi.
Kanaka hunarı çıktı. Başka oynası var iken. Yok ya, koy bu magen gibi. Bu magenmez bu gen. E bakayım akım. Kızı telefonunu kovla geneken ki yok bizi. Topu yaptı oşandan. Oşandan bilip kaptı. Uyumazını geçe bilipti. O hatinge telefonu kıttı. E bakayım akım. Dedesi kanaka bakayım akımıyım akır. Akır kızım mı hayatı ki? Hazır özüm gepleşim. Borsan kirip işini kıp durur. Alo. Alo. Assalamu alaikum. Kazımcan, balam. Assalamu alaikum dede. Aleyküm assalam. Ha dede, tinçliyim mi? Yaşı mısınız? Ha, rahmet. Sizde işim bu arada. Bir saatten keyin görüşelik. Hop, mahallenizi boşta görüşeceğim. Yaşı, kuteme. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kiyo bola, yaşmısız? Rahmat. Şu gepler rast mı? Kiyo bola, men unchaligam ayollarni mishmishiga ishonmayman. Shuning uchun siz bilan yuzma-yuz ko'rishib gaplashib olay dedim. Bilasizmi? Men bir beva ayolga yaxshilik qilaman deb unga uylandim. Şunaqa. Keçir. Erkek kişiye mehir kerak. Mehirni esa undan topdim. Nima deyapsan? Qizingizni fe'li juda ham og'ir. Juda ham. O, sen menga nimalarni va'da bergansan? To'yda oldin nima deganding? Yes, shuni yig'var. Meni qizim senga nima o'yinchoqmidi? Belaps. Alo. Dedem ya. Ha, bari. Ha. Ha? Nima deysan? Nima bo'ldi hisob-kitoblar? Ha. Kiring opa. Ketdi qizim, yaxshi keldingmi? Voy voy voy. Voy jonim qizim kepti, mana Asal qizim kepti. Bola jonim kepti. Ber sumkasini. Yur qizim, yaxshi keldingmi? Bolaqa yura qol. Voy jonim qizim kepti mana, bola jonim, mana Salim. Asal qizim. Ey, Asalim ey. Voy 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 Asalim mana. Voy mana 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 mana. Hazır, hazır. Hazır. Gülnaz! Gülnaz! Ne buldu? Abi! Dede, çakın! Gülnaz, kızım! Dede! Ha? Babam uçtan gitip kaldı. Geçleyin mi? Bilmiyim ha. Ne buldu? Dedesi Gülnaz oldu. Ne gel? Kızım! Kızım! Ne buldu sen gel? Kızım! Kuzina! Tez yordam chaqiringlar. Menga qara o'g'lim. Kelinning gaplari hammasi rostmi?
Ha rost. Nimalar deyapsan? Kelin menga aytganida yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim. Nimalar qilib yursan sen? Dada, uni qiliqlarini siz bilmaysiz. Nima, nima qilyapti? Qaysarliklari jonimga tegdi uni dada. Qaysardim. Ajrash kerakmi? Boshqaga uylanish kerakmi? Dada, nima qilay ayting? Nima qilay? Uyning ahvolini qarang. Na ovqat bor. Hay bolam, bir uyat bo'ladi. Faqat uxlaydi dada. Ey, menga qara. Sen ho, kimni avlodi ekanligingni, kimni farzandi ekanligingni anglab yetasanmi o'zi? Mana bu ishlaydimi o'zi? Voy dadasi, o'zingiz. Bu nima qiliq? Ha, men yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim-ku. Kelinni oldida avlodingga dog' tushirding-ku, la'nati. Qo'ying. Men yashamayman bu bilan. O'chir ovozingni. Voy bilmasam. Seni bo'g'ib o'ldirsam ham. Voy jon dadasi, o'ldirib qo'yasiz. Tegmang, iltimos. Dada, tushuni yaqir, nima qilay? Jon dadasi, o'zingiz bosing, sen ham jim bo'l. Shunaqa niyating bor ekan. Jon dadasi. Qoch bu yoqqa. Dadasi. Jim bo'l. Xo'p degin, jon bolam, xo'p degin. Shunaqa niyating bor ekan. Oldin, oldin gaplashib, ajrashib, ham mana shuni joy-joyiga qo'yib, keyin qilsang bo'lardi-ku. Shunaqa ham bo'ladimi odam degan? Bo'ldi. Ya bu kallani ishlatsang o'lasan. Dadasi. Qo'ying. Jon dadasi. Dada. Ko'zimga ko'rinma. Oyi, axir nima qiling? Nega bo'ladi demaysan? Qon qivording-ku. Qudalarni oldida nima degan odam bo'lding? Boshqa yasha olmayman u bilan, oyi. Jon bolam, aqlingni yig'ib olgin. Jon bolam. Jonimga tegib ketdi, oyi. Xudoyim. Jon bolam. Jon bolam. O'zingni bos, jon bolam. O'zingga kel, qizim. Nima bo'ldi? Suv olib kel. Bolam, suv olib kel, tez. Hozir, hozir. Tez, suv olib kel, tez. Nima bo'ldi? Ko'zingni och. Qizim, ko'zingni och. Ko'zingni och, ko'zingni och, qizim. Yo'q, hammasi joyida. Hozir o'zing keladi. Mana dadajon. Suvni ber. Ko'zingni och, qizim, qizim. Ko'zingni och, ko'zingni och, qizim. Ko'zingni och, o'zingga kel, qizim. Nima bo'ldi? Qizim, bo'ldi, bo'ldi. O'zingga kel, qizim. Yaxshimisan, qizim? Xotiraning dadajon. Bo'ldi, bo'ldi, hammasi joyida. Bo'ldi, hayajonlanma. Bolani olib chiqqin narigi xonaga. Yig'layapti. Qizim, bo'ldi. O'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Qizim, o'zingni qo'lga olgin. Bunaqada o'zingni yo'qotib qo'yasan, qizim. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Baxtli bo'lasan, qizim. Xo'p, dada, xotiramay. Qizim. Keling dadasi. Voy mani shirin. Qizingiz tuzumi? Men kirib xabar olay. Xo'p, xo'p. Siz bolaga qarab turing. Voy mani asal doyim, shirinim, mana bolaginam. Qalaysiz? Yo, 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 yo. Bu man dodaman. Dod shirinim. Voy asal doyim, mana shunaqa ham shirin bola bo'ladimi? Qani, qani. O'zimga kelinchi, nima bo'ldi sizga? Hoş, nima bo'ldi? Voy shirinim mana, kulyapsizmi dodani tanitdingizmi? Voy asal toy. Ehtiyot bo'l. Sekin, sekin. Qo'limcha. Ehtiyot bo'l. Mana buni yuvish kerak. Ah.
nima bo'ldi sizga? Nima? Nimani ko'rib qoldingiz? Voy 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 voy. Dodasi bilan o'ynamaydi. Nima bola? Bo'ldi, bo'ldi bola. Bolaga qaramaysanmi qizim? Bu nima qilganing? Ma, qizim, qizim. Ay, jonim bolam, qizim. Qizim, ko'p o'ylab siqilavermasang-chi, senga mumkin emas. Hadi bunaqa qilsan sutin ketib qoladi qizim. Emizikli ayolsan qizim, bolangga qarasang bo'lmaydimi? Bo'ldi. Jonim qizim. Assal. Bo'ldi qizim, bo'ldi. Bering menga. Unaqa qilmagin. Senga hadib siqilish mumkin emas jon bolam. Bolangni ham o'zingni ham o'ylagin. Bo'l. Ma. Ma. Asabiylashayotganim yo'q. O'rganib ham qoldim. Ammo odamga alam qilarkan. Men nima ahvolda? Kasalxonada yotsam-u? Erim vaqtini bekor o'tkazmay xotin topib olganini qaray. Qizim, nahotki tushunmaysan. Erkaklar yolg'izlikka chidolmaydi, bolam. Ular jismonan kuchli bo'lsa ham, ruhan ayollardan kuchsiz. Ayolni mehr-muhabbatsiz, o'zlarini ojiz, kuchsiz his qilishadi. Mana dadang. Bir necha yillar Moskvada yurdilar. U yerda nima qilib yurganini men bilmayman. Oyi, dadamni o'sha xotinboz bilan tenglashtirmang. U kim o'sha dadam kim? Nozimjonim dadang kabi erkak. Tuprog'i bir joydan olingan ularni. Agar hadib erkakni ortidan poylab yurursang, janjal ko'taradigan bo'lsang, bu yo'ldan qaytara olmaysan, qizim. Aksincha battarroq uzoqlashadi sendan. Ot aylanib qozig'ini topadi deb bekorga aytishmagan. Oyi, nimaga tushunmaysiz? U qachon qozig'ini toparkan deb sarg'ayib kutib o'tiraveramanmi? Sabr qil qizim. Jon qizim, sabr qil, hammasi yaxshi bo'ladi. Jahlga erk bersang, aqldan ajralasan, oilangdan ajralasan, bola. Es xushini yig'ishtirganda uyinga qayt. Thank you.
Menga qara Gulnoza, bo'ldi qil. O'chim olaman sanlardan. Jon qizim. O'ldiraman sanlarni. Jon qizim, bo'ldi qil. Iflaslar. Bo'ldi, bo'ldi. Nozim iflas. Bo'ldi. O'ldiraman. Bo'ldi jon qizim. Bo'ldi bola. Ko'rgani ko'zim yo'q. Jim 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 jim. Ko'rgani ko'zim yo'q. Jim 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 qizim. Jonim bolam. Jon qizim, jon bolam. Sen menga keraksan, xona bolam. Sen bizga keraksan, qizim. O'zingni bos. O'zingni bos. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Jon qizim, unaqa qilma. O'zingni bos. O'zingni bos. Bolamsan, o'zing onasan. Onasan, bolangni o'yla jon qizim. Senga hayajonlanish, asabiylashish mumkin emas jon qizim. Bo'ldi qizim. O'zingni bos, bolam. Oyi, oyijon, chidamayman. Oyijon, chidamayman. Shunga loyiqmidim, oyijon? O'zingni bos. Shunga loyiqmidim. O'zingni bos, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi qil. Oyijon, nimaga mani tug'dingiz? Nimaga mani dunyoga keltirdingiz, oyi? Jon qizim, hali baxtli bo'lib ketasan. Jon qizim, o'zingni bos. Bo'ldi. Bo'ldi qil, o'zingni bos. Bolam, sen kuni kechagina operatsiyadan chiqding. Jon bolam, senga mumkin emas. Eshityapsanmi? O'zingni bos, jon qizim. Bo'ldi. Yashash istamayman. Yashash istamayman, oyijon. Bo'ldi, unaqa dema. Sen bolang uchun, biz uchun yashashing kerak, bolam. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hali baxtli bo'lib ketasan, ko'rmagandek bo'lib ketasan. Bu kunlaring o'tib ketadi. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bordur. Şunday gulday bolamni xor qilding-a? Men bolangdan xabar olay.
shovqiningdan uyg'onib ketgandir. Damino, qizim, uxla. Men borib dadangdan xabar olay. Ovqat ham isib qolgandir. Hali ham o'ziga kelmadimi? Yo'q. Endi tinchlanib uxlayapti. Afsus. Ovqat isigandir, borib qaraychi. Xo'p. Adashdik. O'z joniga qasd qilib qo'ymasa bo'ldi qizim. Kiyovga gapiray desam, kiyovning ahvoli mana bunaqa. Unga gapirganda foydasi yo'q. Kudaku, tinchlikmikan? Assalomu alaykum, Quda. Va alaykum assalom. Sog'lig'ingiz yaxshimi, Quda? Yaxshimisiz? Rahmat. Quda, qayerda edingiz? Biz bu yoqqa domga keluvdik. Ay, yaxshi, yaxshi. Bo'lmasa hozir biz ham o'tib boramiz. Gaplashadigan gap bor edi. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Kelavering, kutamiz, Xudajon. Hozir boramiz. Xo'p, xo'p, xo'p. Tinchlik bo'lsin ish qilib. Urush janjal bo'lmasin. Onasiga aytay bo'lmasam. Onasi! Labbay! Qudalaring kelyapti ekan, tayyorgarliging ko'r. Keling, keling, Quda. Tepaga chiqing. Keling, Xudajonlar. O'tiringlar, marhamat. Kelin, o'tir. İloh amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, Alloh. Alloh hakimlar. Xush kelibsizlar. Quda. Biz qizimizning narsalarini yig'ishtirgani keldik. Boronasi, kirganda kerakli narsalarni yig'ishtirib chiqing. Qudajon. Yo, yo, yo. Qudajon, sal og'irroq bo'linglar. Anglashilmovchilikda. Hech qanaqa anglashilmovchilik yo'q. O'z og'zi bilan boshqa oilasi borligini tan oldi. Bo'lar ish bo'ldi. Men qizimni qadrsizlanib, meni ko'rmay yashashini xohlamayman. Onasi, tezroq bo'l. Faqat kerakli narsalar. Shoshmanglar. Iltimos, sabr qilib turinglar. Nimani sabr qilaylik? Bu oilada osh bo'lgandan ko'ra bosh bo'lish kerak. Erkak kishi, men sizni havas qilib qizimni bergandim. Jon Xudo. Bu tarbiya qanaqa tarbiya bo'ldi? O'g'lingizga nisbatan. Jon Xudo, o'tirib turing. Tinchlaning iltimos. Endi Quda, men sizni Quda emas, ukam deganman.
jigarim deb qabul qilganman. O'g'limizdan xato o'tibdi, bilaman. Yoshlarni ko'p marta yarashtirishga harakat qildik. Hatto xabaringiz bor. Bitta o'g'il bo'lishiga qaramasdan mana shu uyni yoshlar kelishib ketsin deb alohida yashatib ham qo'ydik. Iltimos sizdan, o'zingizni bosing, men o'g'lim bilan o'zim yaxshilab gaplashib qo'yaman. Oilasini bag'riga albatta qaytaraman. Faqat sizdan iltimos, bunaqangi qiziqqonlik qilmang. Endi qaysi oiladan gap, so'z, urush to'polon o'tmagan deysiz? To'g'ri, men sizni ayblamoqchi emasman. Siz harakat qildingiz. Lekin o'g'lingizni qilgan ishi yaxshi emas-da, quda. Qizim bechora buni ko'tara olmayapti. Bu uyga boshqa qaytib kelmaydi. Men sizlardan o'sha bolnitsada ham xafa bo'lgandim. Qizim juda ham qattiq tushkunlikda. Ishonasizmi? Hatto bolasi ham ko'ziga ko'rinmayapti. Tunu kun chaqaloq meni qaramog'imda. A shu onasini mehrini, otasini mehrini o'ssa bo'lmasmidi shu bola? Qudajon, hammasi o'z iziga tushadi. Faqat vaqt kerak. Biz kattalar oila buzilib ketishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. O'rtada bola bor-ku axir. Siz qizingiz bilan gaplashing. Biz o'g'limiz bilan gaplashamiz, to'g'rimi dadasi? Ha. Farzand oilani mustahkamlaydi. Zora yaxshi bo'lib ketsa, bolamiz tirik yetim bo'lmasin deyman-da, Qudajon. Men ham qizimni ajratib, Nabi Ramzani tirik yetim qilish niyatim yo'q. Mayli. Onasi baribir qizimiz bilan bir gaplashib ko'ramiz. Rahmat, Quda. Lekin tez orada qaytadi deya olmaymiz. Hozir nihoyatda tushkun ahvolda. Shuning uchun biroz dam olsin, Quda. Mayli. Ha. Mayli. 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 Mayli, biz o'zimiz borib navaramizdan xabar olib turamiz. Ha. Kelinim ham o'ziga kelib olsin. Ha, mayli. Biz uchun shu yoshlar baxtli bo'lsa bo'ldi, to'g'rimi? To'g'ri. Iloho amin. Ey Alloh, o'zing qo'llab-quvvatlagin, o'zing yordam bergin. Alloh. Alloh akbar. Xush kelibsizlar, Quda. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'ylamang. Mayli. Nima qilay, onasi? Boshim qotib qoldi. Dadasi o'ylamang. Siqilmang. Siz borib bemalol biznes ishlaringizni, biznes hamkorlaringiz bilan davom ettiravering. Ishlaringiz qolib ketmasin. Meni o'zim bu yerda bolalarga qarab, ro'zg'orni ham eplayman. Bizdan hech ham xavotir olmang. Bilasanmi, onasi? Biznesda hech qachon mag'lubiyatga uchramaganman. Qay ishga qo'l ursam, hammasini muvaffaqiyat bilan yakunlaganman. Qo'limni nimaga uzatsam yetgan. Ammo o'z uyimdagi mana bu muammolarni hal qila olmayapman. Shu farzandlarim nimani so'rasa, hammasini muhayyo qilganman. Hammasini olib bera olganman. Ammo qizim xohlagan baxtni olib bera olmasam, qanday ota bo'laman? Unda bu mol dunyoni kimga keragi bor? Unaqa demang dadasi. Farzandlaringiz uchun hamma narsa qilyapsiz. Tinmay ishlayapsiz. O'shancha ishlaringiz qolib ketmasin, davom ettiring deyapman. Qizingizni ham, o'g'lingizni ham o'zim eplab o'tiraman. Sabrim tugayapti. Eng sevgan guling sinsa, uni tiklab qolishga inson ojiz ekan. Ojiz. Dada, oyi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ke, o'g'lim. Ke, o'g'lim. Menga qara, o'g'lim. Sen ham hozir ta'tildasan. Ta'til paytida dadang bilan birga borib, dadangni oldi bo'lgin. Yordam bergin.
Tatilin tugashiga yaqin qaytib kelasan. Xo'p, oya. Dadayni sog'ligi yaxshi emas. Tushundingmi? Opayni o'ylab yuraklarini mazasi qochib qolyapti. Tushundingmi, o'g'lim? Senga ishonib dadayni jo'natyapman. Xavotir olmang, oya. O'zim qarab turaman dadamga. Alo. Assalomu alaykum opa. Nazira, yaxshimisan? Singiljonim. Yaxshi yuribsanmi? Sog' salomatmisan? Rahmat, hammasi yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, biz yaxshimiz, yaxshimiz. Faqat shu Gulnozadan juda ham xavotirdamiz, tashvishdamiz. O'zi yaxshimi? Na yeganini, na ichganini tayini bor. Bolasini ham qo'lga olishni istamayapti. Qorong'i xonaga kirib olib, o'zini shu ko'ksini zaxga berib yotgan. Nima qilishni bilmayapman, singlim. Opa, doktorlarga ko'rsatdingizmi? Ko'rsatdim. Hamma joyi yaxshi, soppa-sog'. Faqat shu charchagan, ko'p asabiylashyapti. Asablari charchagan, deyshyapti. Opa, kuyovingiz kelib xabar oldimi? Yo'q. Qaytib kelgandan beri bir marta ham xabar olgani yo'q eri. Qudalaringiz-chi, opa? Qudalarim kelib, nabiralarni ko'rib ketishdi. Lekin Gulnoza ularni oldiga chiqishni xohlamadi. Balki uni biror bir joyga sayohatga olib borish kerakdir. Voy, kim biladi deysan. Boshim qotib qoldi-da Nazira. Dadasi ham Moskvaga ishlari bilan ketdi. Bir o'zim qizimni qoshqog'iga qaravurib ezilib ketdi Nazira. Opa, hadeb siqilavermang, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Men zudlik bilan yetib borib, Gulnozani Istanbuldagi Nazira yetib ke, juda ham qiynalib ketdim, to'g'risi. Boraman, opa, albatta boraman. Ke. Mayli, opa, yaxshi qoling, ko'rishguncha. Bo'pti, singiljonim. Xudoyima. Mana qizim, tuzalib ham qolding. Bolang ham sog' salomat. Qizim, endi uyingga qaytsang ham bo'lardi. Bu nima deganingiz, oyi? Uyingizga sig'mayapmanmi? Meni tushunmading, qizim. Nimaga uyimga sig'mas ekansan, qiziqsan? Ha, o'zimi bolam bo'lsang, o'zing katta bo'lgan uy bo'lsa qana qilib sig'maysan, bolam? Menga qolsa hech qayoqqa yubormasdim, bag'rimga bosib o'tirardim. Lekin bolangni o'yla, qizim. Bolangga ota kerak. Unaqa otani boridan yo'g'i yaxshi. Unaqa dema. Otasiz bola katta qilayotgan bitta men emasman. Hozir shunaqa deyapsan-da, qizim. Bolaga ota kerak. Ertaga kech bo'lmasdan bu haqida o'ylab ko'r. Ha, aytgandek, bugun qaynonang qo'ng'iroq qildilar. Kelganingni eshitibdi. Agar ertaga kelganda uyga yur deyishsa, indamay oldiga tushib ketavergin. Tushundingmi, qizim? U yerda o'lib qolaman, koyi. Yo'q, borish xolamayman. Unday dema, jon qizim. Seni farzandingni haqiqiy uyi o'sha yer, jon qizim. Sen bu yerda omonatsan, jon qizim. Narsalaringni yig'ishtirib qo'y. Ertaga qaynona qaynatan kelib, olib ketishadi. Oğlum,
Labay. Kudalar kep geçti. Yer yorulmadı, yerge kirmadım. Biz kandı kılıp boş götürüp yürümüz. Şunge hayran ben. Menge kara. Sen bilen ançamça geplaştık faydası bulmayaptı. Şimdi ahirki gepimi işte var. Biz ne evlatta bunday namakul gerçilik bulmagan. Oğlum haliyem keçemez. Ana o köçede yürgen buzuğun yokat. Men kudalarga va'da berdim. Albatta xotini bilan bolasini olib keladi deb. Navaramizni, kelinimizni olib kelamiz deb va'da berdim. Men ularning oldida yuzim shivit bo'lishini istamayman. Dading to'g'ri aytibdilar. To'g'ri. Hamma ham yoshlik qiladi, adashadi. Sen ham bir adashding. Endi bu yog'iga aqlingni yiq. Kudalarning oldida uyatli bo'ldik. Biz va'da qildik. Ha. Borib kelinni nabiramizni olib kelasan. Nabiramizni ham tirik yetim qilmagin bolam. Nima bo'lganda ham u bizning zurriyotimiz. Menga qara. Bizni agar umrimizni uzoq bo'lsin desang bizni sağlam bo'lsin desang, bizni o'ylasang, oxirgi gapim. Borib kelinimni nevaramni olib kelasan. Yaxshi. Men lafs qildim. Agar shu gal ham bizani aytganini qilmasang, biz sendan rozi emasmiz. İlla billa razı məsmiz bilib qoy. Yaxşı. Barab olib kelaman. Sizlər üçün yaşayman. Can bola. Şimdiyə qigin. Can bola. Derslerini kıyken korkma kızım. Hap. Hayır. Sağ ol. Hayır. Hayırdır kızım. Hayır. Hayır.
o'tgan safargiga o'xshab, mashqlarimni hammasini joyida bajargan, xo'pmi? Xo'p. Asal qizim. Keyin seni mashqqa boraman o'zim. Xo'p. Bo'pti. Mayli. Xayr qizim, yaxshi o'tirgan. Yaxshi o'tirgan, ayjon, xayr. Xayr. Iflos, menga qara, kimligimni bilasanmi? Tushunmadim. Kim meni kelakishib yurganini bilasanmi? Kimsiz? Senga meni hayotim o'yinchoq bo'lib qoldimi? Nima? Maras? Manerimdan boshqa odam qurib qoldimi senga? Gapir, kim edi? Gapir, boshqa odam topolmadingmi? Iflos, senga ko'rsatib qo'yaman, tushundingmi? Tushundingmi? O'ldiraman seni, tushundingmi? Yana bir marta erim modida ko'rsam, o'ldiraman. Eshitdingmi? O'ldiraman, seni ham, bolangni ham o'ldiraman. Tushundingmi, Iflos? Mani hayotim sanlarga o'yinchoq emas. Iflos. Erim modida seni qaytib ko'rmay. Suyuq oyoq. Alo. Alo. Nozim aka. Hola, beshtaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Lola, yaxshimisan? Yo'q. Nima bo'ldi? Ne kayfiyating yo'q? Iltimos, meni tinch qo'ying, boshqa kelmang. Iya. Nima deganing bu? Qanaqasiga nima bo'ldi o'zi? Men xolamayman sizni oilangizni buzishni. Nima uchun bunday deyapsan? Nima sabab bo'ldi bunga? Sizni ayolingizni ko'rdim. Xo'sh. Yaxshi ekan. Men xolamayman sizni oilangizni buzishni, Nozim aka. Faqat to'g'ri tushuning gaplarimni, iltimos. Seni hech ham tushunmayman-da, Lola. Nima gap o'zi? Iltimos, tinch qo'ying. Menga boshqa qo'ng'iroq ham qilmang. Nimaga birdan bunaqa deyapsan? Men shunchaki qizimni baxtli bo'lishini xohladim, ota mehrini ko'rsin deb. Bilasizmi, men birovni oilasini buzish niyatim yo'q. Tushuntiribroq gapirsang-chi. Iltimos. Keling, hammasi avvalgidek bo'lsin. Lola, endi hammasi avvalgidek bo'lmaydi. Menga qara. Bu nima deganing? Men oldinga boraman, tushundingmi? Yo'q, iltimos, kelmang. Boraman dedim-ku, boraman. Iltimos, Nozim aka, menga tinchlik kerak. Yaxshi. Keyinroq gaplashamiz. Hozir band dedim. Kiyimlaringga ehtiyot bo'lgin. Bo'ldi. Ana. Sochingga ham juda ham yaxshi. Qizalog'im. Qani? Sumkangni. Mana bu olma senga. Yeb olgin, xo'pmi? Xo'p. Tayyormisan? Ha. Hozir qizim. Yaxshimisan? Nimaga keldingiz? Aytdim-ku, kelmayin deb. Sizlarni ko'rgani keldim. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tushunarli. Narsani yig'ishtir, ketamiz. Yo'q. Ketamiz dedim. Men sizga aytdim-ku, yo'q. Agar sen bu uydan ketmasang, men bilan seni Gulnoz yashagani qo'ymaydi. Shuning uchun qizimni olib ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom qizim, yaxshimisan? Men sizlarni chiroyli bir uyga ko'chirmoqchiman. Ketamizmi? Oyi, ketamizmi? Xo'p.
Narsalarni yig'ishtiringlar. Men tashqarida kutaman. Oyijon? Alo. Ha, bolam. O'g'lingiz hali ham to'ba qilmabdi. Tinchlikmi, kelin? Hali ham o'sha megajinni orqasidan yurgan ekan. Ey, bolam. Nima deganing? O'z ko'zlarim bilan ko'rdim, oyijon. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Ey, bolam. Bolam, o'zingizni bosing. Bo'ldi, oyijon. Bo'ldi, men boshqa yashamayman o'g'lingiz bilan. Jon qizim, qo'ying, unaqa qilmang. Astag'firloding, qizim. Iltimos, oyijon, keling. Bo'ldi, men narsalarimni yig'ishtiraman, oyimlarnikiga ketaman. Men bu megajinni o'ldiraman, oyijon. Ketaman, lekin uni o'ldiraman. Alo. Menga qara. Sen nega uni oldiga bording? Ha? Men senga bormagin deganmidim? Ha? Menga qara, bunaqa qiliqlaring bilan men o'zimga qaytara olmaysan. Sendan ko'nglim qolib qolgan. Tushundingmi? Sendan voz kechsam kechaman u. Undan voz kechmayman. Tushundingmi? O'ldiraman u begachingizni. Voy! O'chir ovozingni. Sen yig'lama qizim. O'zim chiroyli qizim. Polisga qizmang. Oli polis. Kuningiz qanaqa o'tdi? Charchamadingizmi? Yaxshi. Faqat Gulnozani hisobga olmaganda. Gulnoza? U nima qildi o'zi? 3-4 kundan beri ketimdan kuzatib yurgan ekan. Nima? U ish qilib bu yerda yashashimizni bilmaydimi, Nozim aka? Yo'q. Yo'q. Ertaga yana gaplashib ko'raman, o'zi bilan ko'rishib. Ha, tushunarli. A, qayoqqa? Qizimdan xabar olay. Men hozir. Xo'p. Nimalar qilib qo'ydim? Nima bo'ladi endi? Bu Gulnoza hali beri tinchi deganga o'xshamaydi. Ay, xudoyim. Ishqilib yaxshilik bo'lsin. Boshim hozir tars yoriladi. Qizimcha. Nozim aka. Axir uni yaxshi ko'rib qoldim-ku. Nimagadir? Nimagadir ko'nglim notinch. Ish qilib, tinchlik bo'lsin. Ish qilib, o'zi kelmadim ekan. Qani. Xayriyat. Menimcha kelmagan. Bo'ldi, tinchlikmi? Kechqurun yaxshi uxlamadim. Nega? Yomon tush ko'rib uyg'onib ketdim. Qanaqa tush ko'rding? Bu
Tushku, shunga ham siqilasanmi? Nimaki bo'lsa yaxshilikka-da. Tushimda jarlik yo'qosdi ekanman. Bir payt orqamdan Guldoza kepti. Unga o'girilib qarasam, u menga tashlanib bo'g'a boshladi. Menga havo yetishmay cho'chib uyg'onib ketdim. Men juda ham xavotirdaman. Menga biror bir ish qiladimi deb o'ylayapman, Nazim aka. Men qara, sen ha deb Gulnozani o'ylaganing uchun tushunga kiryapti. Shuning uchun uni o'ylaverma, xo'p? Men sizlarni yoningizdaman. Qizim yonimda. Sizlarni himoya qilaman. Hali Gulnoza bilan ko'rishib, gaplashib olaman. Xavotirama, xo'p? Baribirga ham Nozim aka. Labi. Biz to'g'ri ish qildikmikan? Hali ham oilangizni bag'riga qaytganingiz ma'qulroq. Chunki men shuni tushunib yetdimki, Gulnoza sizni juda ham qattiq sevadi. Men sizsiz yasha olaman. Lekin Gulnoza u sizsiz yasha olmaydi. Menimcha uni yoniga qaytganingiz ma'qulroq. Yo'q, bunaqa gaplar kerak emas. Men seni qizimni tanladim. Gulnoza menga qiz tug'ib bergan bo'lsa ham, u meni baxtli qila olmaydi. Baxtni sen oldingda topdim. Men sizlar bilan baxtliman. Yana va seni qizimni himoya qilishim kerak. Men sababli sizlarga ziyon yetishini xohlamayman. Bo'ldi. Har xil fikrlarni esingdan chiqar. Tanımadın ya? Yok. Ben ayını duganasım an. Yür birge ketemiz. Sizlerki git yapman. Yok ayım yetkerle beceren başına sınav oturmayın diye. Mazlan rasa soğun gelmen. Uyulan topamayan man. Bence kurs var asam mı? Yok he. Hı? Rastan mı? Yürüyün kurs atamam oyumuzu. Gittik. Çık maşına gel. Leyla kech qolyapti. Xola, qat ketyapmiz. Qo'rqib ketyapman. Nega qo'rqasan? Oyma mazalari bo'lmayapti. Shunga ko'rgani ketyapmiz. Keyin oyining oldiga boramiz. O'qituvchisiga qo'ng'iroq qilib ko'raychi. Alo. Alo. Kızım yaxşımısan? Ha, oye.
yaxshi, rahmat. Leyla uyga kelmadi. Ha. Yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasiz? Ko'chadaman, oyi. Ish bilan yurdim. Tinchlikmi, bola? Rul deydim, oyi. Keyinroq telefon qiling. Biror yerda sayr qilayotgandir balkim. Hop, hop. Mayli. Qayerda qoldi ekan bu qizim? Hop, bo'pti. Bo'pti. Xolajon, iltimos qaytinglar. Leyla! Men juda ham qo'rqib ketyapman. Leyla! Iltimos, oyimni oldilariga olib boring. Leyla! Leyla! Qanisan qizim? Oldilariga olib boring. Hozir bir pas jim tur. Leyla yo'q. Nimaga yo'q bo'ladi? Bilmayman. Topa olmayapman. Sen qayerdasan? Ko'chada. Qidirmagan joyim qolmadi. Tez uyga bor. Men ham boraman hozir. Xo'p, bo'pti, tezroq keling. Xo'p, xo'p. Leyla, qizaloqim. Qayerdasan? Ey Xudo, yordam ber. Lola. Qayerdasan, Lola? Nozim aka. Nima bo'ldi? Tinchlikmi, topildimi? Leyla yo'q. Hali ham topilmadi. Maktabga chiqib ketganicha hali kelmadi. Mayli, o'zingni bos. Qani yur ketdik, gaplashamiz. Ey Xudo. O'qituvchidan so'radingmi? Ha. So'radim. Gaplashdim. 2 soat bo'pti chiqib ketganligi. Balki dugonalar bilan o'ynab yurgandir. So'ramadingmi u bu kishidan? Yo'q, o'qituvchisi ham qidiryapti. Ey bolam. Mayli, siqilma, topilib qolar. Xudo o'zing panohingda asra. Nozim aka, aytdim sizga, ko'nglim xotirjam emas deb. Mayli. Siqilma, topilib qolar. Ishqilib bolamga hech narsa qilmagan bo'lsa. U bilmaydi-ku bizni qayerdaligimizni. Bilgan bo'lsa-chi? Qancha bo'ldi deding? 2 soat, 2 soat bo'ldi. Menga bolamni topib bering, iltimos Nozim aka. O'zingni bos, bo'ldi, topamiz. Militsiyaga xabar berish kerak. Ey Xudo. Ishqilib bolamni o'zing panohingda saqla. Men bolamsiz yashamayman. Alo, militsiya. Qizim yo'qoldi. 6 yoshlar. Ha. Xo'p, hozir rasmini olib beramiz. Xo'p. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Komandir, yaxshimisiz? Yo'qolgan qizimizning suratini so'rashgan. Ha, boya telefon qilgandi. Qizcha qayerdan chiqib ketgandi? Uydan. Maktabga ketgan. Qiz ismi? Ismi Leyla. Familiyasi? Farruxova. Egnidagi taxminiy kiyimlari? Oq ko'ylak, qora yubkada. Uyda yaqin boradigan joylarni tekshirib ko'rdinglarmi? Qidirmagan joyim qolmadi, hamma yoqni. O'qituvchisiga ham qo'ng'iroq qildim. Avval ham bunday holat bo'lganmi? Chiqib ketganmi? Yo birinchi martami? Yo'q, birinchi marta. Yo'q, birinchi marta. Hech qachon unaqa ish qilmagan. Vohli kelardi uyga. Siz kim bo'lasiz? Men onasi bo'laman. Sizchi? Men amakisi bo'laman. Yaxshi, amakisi. O'rtoq navbatchiga olib boring, tezkor xabarni tezroq e'lon qilsin. Xo'p, bo'ladi. Bo'ldi. Tergovchi xonasiga olib borarsiz ularni. Hozir sizlarni tergovchining xonasiga olib kiraman. O'sha yerda so'roq surishtiruv ishlari bo'ladi. Xo'p, faqat tezroq. Yuring. Meni ortimdan yurasizlar. Xudo. Yur. Siqilma. Siqilma dedim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bolajonim. Ey Xudo, sen kechir. Bo'ldi, qo'ng'iroq qilishyapti. Kim? Qani, oling. Alo. Labay. Topildimi bolam? Ha, to'g'ri, bergandik. Topildim. Xo'sh. Nima gap? Topilibdi. Topilibdi. Sog'-salomatmi? Sog'man. Xo'p, hozir yetib boramiz. Topilibdimi? Topilibdi. Sog' ekanmi? Yur. Ketdik. Boraylik tezroq. Yur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Adashmasam, bir kun oldin sizlar bu qizning yo'qolganligi haqida ariza bergansizlar. Ha. Ha. Bu sizlarning qizingizmi? Ha. Qizimiz. O'zi. Topildimi? Topildimi? Meni sizlarga noxush xabarim bor. Kecha soat 13:30 larda bu qiz Toshkent viloyati Qibray tumanidagi dalada bo'g'izlangan holatda topilgan. Hozir sizlar bilan bu qizni tanib olish uchun morgga borishimiz kerak bo'ladi. Sabr qiling. Gulnoz. Sendan voz kechsam kechaman-u, undan voz kechmayman. Tushundingmi? O'ldirib o'lmagachingiz-a? Voy! O'chir ovozingni. Leyla. Qizil oxir meni kechir. Noshid otangni kechir. Osmonlardasan.
Kani endi seni yine bir bol bağrımga basarsam. Kechir meni. Men xato qildim. Men adashdim. Sen meni deb qurbon bo'lding. Qizaloqim. Layla. Aytingchi, siz bu qizchani taniysizmi? Bu qizchani? Ha, taniyman. Bu erim o'ynashini qizi. Tushunarli. Siz bu qizchani oxirgi marta qachon ko'rgansiz? Eslolmayman. Oxirgi marta erim bilan ko'rgandim. Bu holat qachon bo'lgan? Bungancha bo'lgan. Aytingchi, siz kecha soat taxminan 12:00 larda qayerda edingiz? Uyda edim. Bolamga qarayotdim. Buni kim tasdiqlay oladi? Onam. Onam bordi yonimda. Xolajon, iltimos. Jim tursang, marojini olib beraman hozir. Menga hech nima kerak emas. Men juda ham qo'rqib ketyapman. Aytingchi, sizni boshqaruvingizda avtoulov bormi? Bor. Rusumi qanaqa? Oq, Gentra. Davlat raqamichi? 713. Bu qizchani kecha maktabdan oldida aynan o'sha avtoulovga o'tirganini ko'rishgan. Shundan keyin boshqa hech kim ko'rmagan. Xola, qo'rqaman. Tush, tushdim senga. Tush, bu yoqqa. Iltimos. Bu haqida nima izoh berasiz? Mani mashinam bittami? Siz adashayotgan bo'lishingiz mumkin. Balki o'xshash mashinadir. Lekin aynan sizni davlat raqamingizdagi avtoulov bo'lgan. Nima endi? Mendan shubha qilyapsizlarmi? Yo'q, uyga ketaman. Yur bu yoqqa. Yo'q. Dedim. Uyga ketaman. Yur. Uyga ketaman. Qo'yib yur. Buncha kuching ko'p sani. Yur. Balki biron bir boshqa odamdir. Balki topilib qolar. Qo'yib olsak ekan, to'yinga ham, sanga ham. Mana bolam yetib qolmoqchi bo'ldi. Nima? O'ldimi? O'ldirishdimi? Kecha soat taxminan 13:30 larda bu qiz Toshkent viloyati Qibray tumanidagi dalada bo'g'ib o'ldirilgan holatda topilgan. Mina, chertdi. Suyuq oyoq onangga hali ko'rsatib qo'yaman. Onangda alamim bo'lmagunimcha qo'ymayman. Ko'rsatib qo'yaman hali sallaga, tushundingmi? Bundan tashqari,
Toshkent viloyatiga kiraverishdagi bojxonaga aynan sizni avtoulovingizni davlat raqami fotoradarga tushgan. Va ushbu fotorasmda aynan siz ushbu avtoulovni boshqarib ketayotganligingiz ko'ringan. Meni bolam otasini dada deyapsanmi hali? Boshqa deya olmaysan. Yumoqsini dedim senga. Yumoqsini. Bu haqida nima deya olasiz? Bu sizga shubhali ko'rinmayaptimi? Men o'ldirganim yo'q. Charovasina, ona hali qiyatlar uchun bittalab javob qaytaradi. Men o'ldirganim yo'q. Mazkur holat yuzasidan olingan dalillarga asosan, ushbu jinoyatni sodir etganlikda siz gumonlanyapsiz. Alamim qolmasdan qo'ymang masalladan. Qilni urma, yumoqsina. Hey! Va sizga nisbatan 97-chi moddaga asosan jinoyat ishi qo'zg'atiladi. Keyinchalik sizni qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanadi. Men o'ldirmadim. Bo'ldi, olib keting. Battar bo'llari. Mana senga bir o'rni tortib olish. Endi adadib ko'rchi. Mana endi ahvolingni ko'raman. Men o'ldirmadim. Men o'ldirganim yo'q. Meni bolam otasi bitta. U seniki emas. Qon yig'laysan endi. Birimiz Nozimjon uchratgan kuningga la'natlar o'qiysan. Iflos. Battar bo'l. Men qotil emasman. Layla.
Anayın ismi mi? Lola. Alo, işte mi? Siz Nozim akaga kim bo'lasiz? Nozimjon aka erim bo'ladi-ra, tinchlikmi? Siz kimsiz? İsim familiyası? Fahriddinova Gulnoza. Tug'ilgan yilingiz? 1997 yil. Muddatingiz? 13 yil. Eshitdingmi? O'ldiraman seni ham, bolangni ham o'ldiraman. Tushundingmi, Iflos? Mani hayotim senlarga o'yinchoq emas. Iflos. Iflos! Erim bordi-da seni qaytib ko'rmay. Suyg'oyim. Nimaga yig'laysiz singlim? O'rganib ketasiz bizga o'xshab. Hech qisi yo'q. Hayot hamma narsaga majbur qiladi. Odam o'ldirishdan oldin o'ylash kerak edi singlim. Hech qisi yo'q. Chiqishib ketamiz. Bu yerdagilar seni xafa qilishmaydi. Menga qara Lola. Bu Allohning irodasi ekan. Leyla qizimni men ham juda yaxshi ko'rardim. O'zini biroz qo'lga ol. Yo'qol. Nega kelding? Ko'zimga ko'rinma. Jonim, o'zingni bos. Seni yolg'iz qoldirmay deb keldim. Sendan xavotir oldim. Jonim dema. Jonimni sug'urib oldilaring. Ahvolimga qara. Tirik murtaga aylanib bo'ldim. Seni uchratgan kunimga ming la'nat. Eshitibsanmi? Ming la'nat. Bilasan-ku. Leylani o'z qizimday yaxshi ko'rardim-ku. Menga ham oson bo'layotgani yo'q-ku. Ke, birgalashib bu sinovlarni yengib yangidan hayot boshlaylik jonim. Axir menda ham ayb yo'q-ku jonim. Nima? Unda meni Leyla aybdor ekanmi seningcha? Sen bolangni sog'insang, borib ko'rib kelasan. Menchi? Menchi? Borib sovuq tuproqni quchoqlaymanmi? Ket. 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 Jonim. Ket dedim senga. Bo'lmasa seni o'zim qo'llarim bilan bo'g'ib o'ldiraman. Yo'qol, ket.
Polat'tan ayrıldılar İkku. Polat! Leyla kızalığım! Lola canım. Ma suv joygan. Men germa bo'ldi. Qushingdan ketib qolding. Qabristonda. Hozir shifokor kelib ketdi. Alloh mehribon ekan. Sen yakında farzandli bo'larkan sen. Qolay tayyor bo'lib qoldim sen. Yo'q, hali 2 kunlik ish qoldi. Voy, dadalapam kelyaptilar. Assalomu alaykum. Voy, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Bordingizmi opa qamoqxonaga? Nima bo'ldi? Tasirotli qanaqa? Nimadan boshlashni ham bilmayapman. U yerdagi taqdirlarni eshitib boshimga musibat tushganday bo'ldi. Haligacha o'zimga kela olmayapman. Men o'ylardim. Bu hayotda odamlar nochor ahvolga tushgani uchun jinoyat qiladi deb. Bilmadim, qanday qilib men bu maqolani yozaman. Eng achinarlisi arzimagan sabab uchun. Arzimagan sabab uchun jinoyat qilib o'tiribdi. Axir bu o'zbek ayoliga yarashadimi? O'zbek ayoliga qamoqda o'tirish yarashadimi? Yoki qamoqqa ayol yarashadimi? Bir ayol yonimga kelib, men 36 yildan beri shu yerda yashayman dedi. Necha yil? 36 yildan beri. Qamoqxonadan chiqishi bilan yana jinoyat qiladi. Qamoqxonaga qaytish uchun. Bilasizmi? Tasavvur qila olmaydi oddiy hayotni.
Meni e'tiborimni to'rt ayolning taqdiri tortdi. Ularning taqdiri menga juda ham ta'sir qildi. Agar biz o'shalarning taqdiri haqida yozsak, o'ylayman, jamiyatimizda mana shunday yomon yo'lga kirgan ayollarni to'xtatarmidik deb o'ylaymanda. To'g'ri, to'g'ri opa, men sizning fikringizga qo'shilaman. Menimcha ular o'zlaridan o'zlari jinoyat qilmagan. Demak, biror bir sabablari bordir. To'g'rimi? Biz maqolamizda aynı shu sabablarni yoritishimiz kerak. To'g'ri opa. Shunda o'rnak bo'lisharmidi? Eng achinarli. Eng achinarlisi bilasiz nimada? Eng achinarlisi. Arzimagan sabab uchun o'tirishibdi. Kimnidir ko'rinmasligi, kimnidir go'zalligini, kimnidir boyligini yoki noshkurlik, axir shu ham sababmi? Shunaqa o'tirish o'zbek ayoliga yarashadimi? Bilmadim qizlar, bilmadim. Nimaga bu ishni menga yukladinglar? Opa, sizga bu juda ham qattiq ta'sir qildi. Menimcha borganingiz juda ham yaxshi bo'lgan. Demak, maqolamiz juda ham ta'sirli va yaxshi chiqadi deb o'ylayman. To'xtab qolmaslik kerak. Yozish kerak bu maqolani, albatta yozish kerak. Qo'limdan kelarmagan. Shuncha taqdirlarni eshitib qaytganimda Zangiotaga kirib kechgacha o'tirdim o'sha yerda. Yozaman. Men bu maqolani yozaman. Zero. Jamiyatimizda bunday jirkanch ayollar kamayib ketsa ajabmas. Bunday yomon yo'ldan ayollarni qaytarsak, biz katta savob ish qilgan bo'lardik qizlar. Ha, opa, bu maqolani yozamiz. Biz sizga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Men albatta yozaman. Unda ishni nimadan boshladik? Agar yozadigan bo'lsak, men qamoqxonaga yana bir bor borib, yana bir marta hamma taqdirlarni eshitishim kerak. U yerdan chiqib keyin yozaman. Tushunarli, unda biz yana xat qilamiz. Yozaman. Albatta yozaman. Xohlagandek juda ham yoqdi. Nozim aka. Labay. Agar farzandimiz qiz tug'ilsa, ismini Leyla qo'yamiz.
Nega? Qizimning xotirasi bu. Mayli. Sen xohlaganday bo'la qolsan. Faqat bugun kayfiyatingni tushirma, xo'p? Men seni kayfiyatingni ko'taraman deb bu yoqqa olib keldim. Xo'pmi? Xo'p. Rahmat. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman, Nozim aka. Men ham. Nozim aka. Ha. Qizingizni ham olib keling. Balki biz bilan yashar. Balkim. Ko'ramiz. Men juda ham baxtli ayolman. Bugun tozalik kuni. Hamma joyni tozalaymiz birinchi. Keyin hamma joy-joyiga o'tirib ishini davom ettirsin. Xo'p, bo'ladi. Vazifani bajarishga kirishing. Tarqaling. Qochqani. Sen nega yig'ishtirmayapsan? Senga nima har safar eslatib turish kerakmi? Nimani buncha chiqishtirmaysiz? Sizga nima yomonlik qildim o'zi? Har doim ko'vlaganingiz ko'vlagan. Senga alohida eslatib o'tirish kerakmi? Ishingni qil. Siz meni boshimdan nimalar o'tganini bilasizmi? Har kimniki o'ziga. Ishingni qil, bu yerda hamma baravar. Seni qanaqa qamalganingni hammamiz yaxshi bilamiz. Sendakalarni jirkanch inson deyiladi. Hamma sendan jirkanadi. Hamma. Men bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Qo'ysang-chi, ertagini boshqa joyda aytasan. Ishingni qil, chalg'ima. Jahl qilmasdan ishingni qil. Nima gap? Ishlaysizlarmi yo majlis o'tkazasizlarmi? Gapim tugadi. Bor, bo'shsin. Hamma gapirsa ham, sen gapirma. Davom et. Ahamiyat berma. Senga umuman gap ta'sir qilmas ekan-a? Uf. Yana shu. Yoqqa ke. Qani o'tchi bu yoqqa? Ay! Yurmang bundoq. Oling, qo'lingizni nima qilyapsiz? Oling, ko'rsatib qo'yaman men hali sizga.
Ha? Aldın gideyi bul olmayasın. Yokal! Pulin zogenden kegin. Menga qarab yuring. Bu sizning vazifangiz. Mana bu dilchangni tiyib yurmasang, kesib tashlasam meni vazifam. Tushundingmi? Bor. Bor dedim. İşle hemen. Hiç kim bu yapı işmedi. Şimdi mi? Ha şimdi. Halide, yürümem bile. Hoppa! Ali! Az bol ısır eken mi? Ha? Isır ısır yapılanı. Yapışık yasaya var eken misiniz? Ha? Televizyon değil yürüyüşü bilmez eken siz ha? Televizyon değil yürüyüşü. Orga değil mi? Ha? Boşuna ne madde geldim? Ha? Ne madde geldim? Bana şu deliğini yem, yüzünü yem kıydıramam. Canından ama ayrılasın, deliğinden am. Düşündüğün mü? Ha? Düşündüğün mü avaz çıkar? Avaz çıkar! Avaz çıkar dedim! Ha ha ha! Dur! Bana bundan kıladı. Ne yaptı bu yerde? Dazmal mı kılışı urge deyip ben? Bana işle. Hayır. Ana, bana şundan kısay. Kala sana.
Gulnoza Bahriddinova. Men aldım ki. Men Gulnoza Bahriddinova. Sizge poşta geldi. Menge? Ha, sizge. Qizal oqim, asal qizim. Farzat oling ne'mat. Gulnoza. Men sizni ish hujjatlaringiz bilan tanishib chiqqanman. Ota-onangiz yaxshi inson bo'lishga. Yaxshi insonni farzandlari ekansiz. Xatoni har kim hayotda qiladi. Xursandchiligingizga sherikman-u. Jonim meni. Ammo qizingiz Allohga omonatim topshiribdi. O'zingizni qo'lga oling. Bardam bo'ling. Sabr tiling. Judo bo'lish qanaqaligini endi his qildingmi? Mana shunaqa. Kechir qizim. Yerdim aloq. Ayla nuradi, ayla nuradi. Kechir, onangni kechir. Sabr bersin. Qizim. Qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'zingga kel. Nimaga? Nega bunday bo'ldi? Hammasidan o'ch olamiz. Bizni baxtsiz qilganlarni hammasidan o'ch olamiz. Hammasidan o'chimizni olamiz. Seni baxtsiz qilganlarni hammasidan qasos olamiz. Qizaloqim. Qizaloqim. Menga o'rgatmanglar. To'rt devor orasidaman.
bilsam kim aslida kimligini hozirgidek bilsaydim ko'zlariga qarab turib yolg'onlarini ko'rsaydim yaqin insonlarimni qadrimni yo'qotmasdim ikki dunyo xiyonatning botqog'iga botmasdim balki bu sinovmi yoki taqdir peshona meni ado qilmasaydi shu kichkina xona qaytadimi hayot Oxlasiz, otolizdim, o'zim ko'ndiraman. O'zingiz qaqiza, gapirib bering. Bo'ldi, bo'ldi. Ushla. Oyog'ini ushla. Men haqiqatdan nima aytdim?